Bu nechali лист bo'ladi? Bu to'rtlikdan bu. Bu to'rtli лист. Keyin buni o'rnatish xizmatichi? Kimdir buni haligi каменный qilib, haligi облицовка ishlab o'rnatyapti-yu. Shunaqa ustalaringlar ham Bor. Bu hamma pechkani mana shu yerda ko'rib turganinglarni ikkita xonani o'rtasiga qo'yaverasizlar. Доставка si shunda O'zbekiston bo'ylab qilib berasizlar. Kelishadigan holatda Shunaqa. bo'ladi. Bu краска si o'chmaydigan, ha, haligi. Ha, bu kuymaydigan. 1000 gradusga chidaydi. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Qishni g'amini yozda deydi-yu, sizlarga mana shu pechkalarni yasaladigan joyga kelganmiz. Оптом joyidan arzon narxlarda olishinglar mumkin. Masalan, Andijonda butun O'zbekiston bo'ylab kelishadigan holatda доставка xizmatlari bor. Akalar, bu pechkani afzaliyat tomonlari juda ham ko'p. Sababi bu aynan ko'rib turganinglar ham xonadonni isitadi, bitta emas, ikkita xonadonni isitib bera oladi va bundan tashqari choy, ovqat qilsangiz ham bo'ladi. Xullas, joyi bor mana shu yerda qozon va choynalar tushadigan. Gazga ham, o'tinga ham, ko'mirga ham yonadigan nima bo'lsa yonaverar ekan. Aka, buni размер lari qanaqa bo'ladi? Bu 1,5 listligi. Balandligi, Balandligi 1,5 lik. Uzunasichi? Ha, uzunlasi 70-80 santimetrlik o'tinlar sig'averadi. Bunga Sig'averadi. Ko'mirdan ham mana shu ko'proq sig'adi. Ichki ko'rinishlari, choy ham bu anaqasini qo'shib berasizlar aka. Komplektida bor. Trubasi. Trubasi, ha. Bu yerda misol qozoningiz размер iga qarab turib o'zgartiraverasiz. Shunaqa, ha. И gaz ham tushar ekan, qaranglar, mana. Ha, u Ikki tomonida tomondan- ham bor, bu tomonida ham. O'ziga qulay tarafidan gazni установка qilib olaveradi. Tagida kul, Kulchadigan. G'aladoni bor. И bu yerdan tozalaydi. To'g'rimi? U tarafida ham bor. Ikkala tomonida, misol uchun, har faslda yoki har sezonda boshida bitta tozalab, keyin pechkani quraveradi. Shunaqa. И bu yerda духовка si. Foydalanishmaydi baribir odamlar bundan umuman. Lekin bu qulaylik uchun qilib qo'ygan. Sababi men o'zim ham o'rnatganman-da bundan. Bitta zo'r tomoni духовка sini misol orqa tomondagi духовка sini ochib qo'ysangiz, ash tomonga ko'proq issiq chiqadida, qizitib turadi. Bitta isib ketsa, yopib qo'ysangiz, sal normaga tushadi. Zo'r ekan. Bu nechali лист bo'ladi? Bu to'rtlikdan bu. Bu to'rtli лист, bu yeri beshlik. Bu yeri beshlik bo'ladi. Asosiy O'rtaga olov yonadigan joyi. Necha pul qilib berasiz? Ha, bu краска liklari 2 million so'm. Buni без краска si bor, Mana. 1 million 800 ming so'm. Bu краска si o'chmaydigan, ha, haligi. Ha, bu kuymaydigan. 1000 gradusga chidaydi. Ha. Zo'r. Bu endi aytib o'tdik-ku, shunaqa ovqat pishirsa bo'ladigan joyi bor. Endi buni to'g'ri standarti ham bor. Endi bular beshlik лист da hamma joyi. Bu beshlik. Nimaga o'zingiz ma'lumot aytib tashlayapsiz desangiz, bu pechka haqida meni ham ma'lumotim ko'p. Sababi o'zimiz o'rnatganmiz bundan, ko'p narsasini tushunamiz. Shunga sizlarga o'zimdagi ma'lumotlarni ham qo'shib aytib o'tib ketyapman. Bu ham narigi bilan bir xil, a? Bir xil. Gaz, ko'mir, o'tin tozalasa bo'ladi. Hamma yog'i zo'r. Afzali tomoni hamma joyi 5. Bu yeri ham, bu yeri ham, bu yeri ham. Bu sillig'i beshlik bo'ladi mana. Guli bori to'rtlik bo'ladi. Necha pul mana shu beshligi? Ha, bu 200 ming so'm qimmat bo'ladi to'rtlikka qaraganda. Краска siz 2 million, краска li 2 million 200 ming. Shunaqa, ha. Zo'r. Ichkari kiramiz. Ichkarida assortiment juda ham ko'p. Arzonroqlari ham bor. Keyin katta-katta pechkalar ham bor. Misol uchun, katta-katta xonalar bo'ladi-yu, misol 7 ga 6 zallardan ikkitalikni o'rtasiga o'rnatsanglar bo'ladi. Va aytib o'tmabmiz, bu hamma pechkani mana shu yerda ko'rib turganinglarni ikkita xonani o'rtasiga qo'yaverasizlar. Yilda eng ko'p sotiladigan va eng chiroyli pechkalardan mana shular hisoblanar ekan. Sababi hamma joyga to'g'ri kelib ketaveradi. Xonalarga ham zo'r tushib ketadi. Standart. Размер i 1.5 bo'ladimi buni ham? 1,5 bo'ladi. 1.5. Bu краска li 1200 gradusga, 1000 gradusga chidamli. W akalarimiz brendi hisoblanar ekan. Qayerda shunaqa W li ko'rgan bo'lsanglar, demak, akalarimiz o'zlari ishlab chiqargan pechka hisoblanadi. Buni ham ma'lumoti o'sha tagida kulxonasi, ikkala tomonidan gaz qo'ysangiz bo'ladi, духовка si. Bu yerda bemalol ko'za sho'r, bu narsalar pishirib tashlasanglar ham bo'lar ekan. Endi bu yerda nimaga o'yib gul qilib qo'yilgan? Sababi yana ham chiroyliroq ko'rinishi uchun. Hatto mana shu gulni o'zi ham 5 yil qilingan ekan. Beshlik lazerda kesilgan. O'zi shart emas bu yerga bunaqa qalinlik, lekin mana shu joyda ham 5 yillikdan ishlatishgan. Keyin aytishinglar mumkin, misol uchun, men buni arzonrog'ini ko'rganman desanglar, men ham ko'rganman, u konteyner materialdan yasalgan edida u arzoni. Misol uchun, buni 1 million so'm, 950 ming so'mligi bor. Akalarimiz yasashmas ekan unaqasidan, lekin konteyner materialda yasalgani shunaqa arzon chiqadi. Aka, buni necha pul qilib berasiz shu turishini? Bu 2 million so'mligi. 2 million so'm. Краска ligimi, краска sizmi? Краска ligi. Ha, краска siz arzonroq. Краска siz arzonroq. Orqa tomoni qanaqa bo'ladi? Orqa tomonni ko'rsatsak bo'ladimi? Bo'ladi. Mana. Bu narigi xonada turadigan joy, a? Bu narigi xonada turadigan joyi bu. Orqasida ham eshigi bo'ladi. Zo'r. Ikkala xonani ham zo'r qilib isitib beradi. Endi расход lariga keladigan bo'lsak, расход i tashqaridagi sovuqqa ham bog'liq. O'rtacha endi xonangiz размер iga qarab hisob kitobini chiqaraverasizlar, lekin экономичный chiqadi. Bunisi yomon katta ekan, aka. Bu necha katta размер? Xonalarga bu. O'sha aytganimizdek, katta katta zallarni ikkitasiga qo'ysa bo'ladi. Shunaqa katta katta zalni ikkitasiga bo'laveradi. Ham bu yerda ovqat pishirsa bo'ladi, ham katta размер. Buni kattaligiga o'tin ko'p ketadi deb o'ylashadi, o'zi aslida kichkinadan ko'ra ozroq ketadi bunga. Chunki buni ichidagi оборот i ko'proq bo'ladida buni aylanishi, o't aylanishi. Tashqariga iliq havoni o'zi chiqib ketadi. Asosiy issiqlik uyni ichida qoladi bunda. Ha, ichida Kichkinalarda shunaqa ham qoladi. sistema qilingan ekanda. Bunda qo'shimcha bu. Kichkinaga qaraganda ham ko'proq aylanadi endi bunda. Katta xonalarga mo'ljallangan asosan. Necha pul qilib berasiz buni? Bu, hop. To'rtligimiz 2 million 600 ming so'm. Bu yeri to'rtlik, bu yeri beshlik. 2 million 600. 2 million 600 ming so'm. Endi hamma joyi beshlik, Ha, bu 200 ming so'm qimmat yuradi. 2 million 800 ming so'm bu. Краска ligi. Краска ligi. Tushunarli. Ha, без краска, любой без краска si 200 ming so'm arzon yuradi. Tushunarli. Endi bu joylari to'rtlik, bu joylari beshligi 2 million 600 ming. Краска ligi, краска si 2 million 400 mingmi shunda? Shunaqa. Xuddi shunday. Keyin лист ini qalayligini yana qayerdan kirsa bo'ladi desangiz, mana. Ha. Tozalaydigan joyini ochsa ham ko'rinadi. Ha, лист larini ichini Bu bezulaq ketgan bo'ladi mana. Ichini ko'rib olsa bo'ladi. Ha, Bemalol. Ichini ko'rib olsa bemalol bo'laveradi. Tekshirib Shunaqa. olsa. Hozir mana доставка si bor deb bemalol video davomida aytib qo'ydimu. Доставка si shunda O'zbekiston bo'ylab qilib berasizlar. Kelishilgan holatda Shunaqa. bo'ladi. Sizlar misol mashina topib jo'nataverasizlar, to'g'rimi? Agar yaqinroq shu o'zimizni territoriya Andijon shahri bo'lsa, доставка si bepul bo'ladi. Bepul olib borib berasizlar. Shunaqa. Keyin buni o'rnatish xizmatichi? Kimdir buni haligi каменный qilib, haligi облицовка ishlab o'rnatyapti-yu. Shunaqa ustalaringlar ham Bor, bunaqa ustamiz Topib berasizlar, bor. a, Topib to'g'ri beramiz, qo'yasizlar. o'zimiz topib beramiz. Zo'r. Endi narigini o'chog'i yo'q, to'g'rimi? Bu tashni o'chog'i yo'q. Nechi pul bu narxi? Xo'p, bunimiz 2,5 million so'm. Краска ligi. Краска ligi. Краска si 2 million 2 million 300 ming so'm. 2 million 300 ming so'm, 200 ming so'm arzonroq. Hammasi bir xilmi o'zi mana shular? Hammasi bir xil. Standart. Bularga o'zi 10 yil, 15 yil ham garantiya beryapmiz, lekin olgan odamni bu qaritadi. Ishlayveradi. Ishlayveradi. Zo'r. Лист qalinda chunki 5 Biz o'zimiz ishga уверенный bo'lganimiz uchun 10 yil qo'rqmay olgan pechkamizga garantiya beraveramiz. Zo'r. Tushunarli. Bular hammasi bir xil ekan. Yana qaysilar xil. bor? Ha, bu yerda овальный si ham bor ekan. Bu овальный. Bu заказ ga qarab endi chiroyliroq qilish maqsadida, to'g'rimi endi? Shunaqa. Narigilar bilan doimo bir xil bo'lib qolmasligi uchun yangilik. Bitta iPhone 15, iPhone 15 Pro Max'da shuni singari. Buni ikkita духовка si bormi shunda hozir? Ikkita духовка si bor. Bu ham духовка. U ham духовка. Bu ham духовка. Ha. Narigi tarafiga ham bor buni. U tarafida ham bor. Bu yerda o'sha o'tin, ko'mir soladigan joyi. Shunaqa. Bu ham o'sha gazga moslashtirilgan. Orqa tomonda ham ikkita духовка bormi yo bittami? Bitta bo'ladi orqa tarafida. Orqa tomonda bitta. Umumiy uchta духовка bo'lar ekanda bu pechkada. Shunaqa. Necha pul qilib berasiz bu avvalni? Xo'p, manolarimizni краска li holatida 1,5 million. Без краска 1 million 300 ming so'm. Bunisichi? Ha, bunimiz 1 million 800 ming so'mga 2 million so'm bo'ladi. Краска sida 1 million 800, 2 million so'm краска li. Shunaqa. Zo'r. Bular hammasi bir xil. Bular ham 5 lilismi, necha lilis bo'ladi? Yo'q, bular uchlik bo'ladi. Mana hozirgi ko'rgan 1,5ligimizdan eni kattaroq buni. Material ko'proq ketgan bunga. Ha, nisbatan kengroq bu. Ha, kengroq bu. Bu kichkina ekanda bitta Ha, bu xonaga. kichkina bitta xonaga bu. Bu ham вообще bitta xonani Zo'r isib beradi. zo'r isitadi. Necha lilisdan qilingan bu? To'rtlik. 4 lilis. Necha pul qilib berasiz? 800 ming so'm bu. 200 ming so'm. Bitta xonaga qo'yiladi. Bular hammasi ikkita xonani o'rtasiga Bular hammasi ikkita qo'yiladigan. xonani o'rtasiga. Zo'r. Endi bularda narxni aytib o'tdik. Endi yana yangilik qilishibdi. O'chog'i yo'q, lekin shunday qo'shimchasi bor. Sababi ko'pchilikni uyida standart katta-katta o'tinlar bor-u, shularda maydalamasdan tiqaveradi. Shunaqa. Shuning uchun qilingan. Nisbatan bu yog'i kengroq, uzunligi, ya'ni uzunroq bo'lgan o'tinlarni ham ichiga solaverasiz, ko'proq o'tin sig'adi. Keyin aka aytib o'tdingiz, buni ko'proq issiqlikni ichida olib qoladi deb, zigzag. Shunda hozir olov to'g'ridan to'g'ri chiqib ketmaydida, urilib chiqib ketadigan qilingan. Shunaqa. Aynan. Maqsad issiqlikni effektini olib qolish xonani ichida. Zo'r. Necha pul qilib berasiz bularni? Xo'p, bularimiz 1 million 400 ming so'm. Краска sizni. Ha, краска sizni. 1 million 600 ming so'm. Kraskaligi. Buni 1 300 000 qilib berasiz demak, to'g'rimi? 1 350 000. Ha, 1 350 000 so'm. Listda necha yillik bo'ladi? 4 yillik bo'ladi. 4 yillik xaridagi list. Keyin mana bu pechkalarda aytib o'tmabmiz, narigilarni arzonroq modeli. Narigilar 5 yil bo'lsa, bular necha yillik bo'ladi? Bular 4 yillik bular. Necha pul qilib berasiz bularni? Hop, bularni 1 600 000 so'm beraveramiz. Kraskasiz holatini. Bu keyin baland bo'yi, shu katta katta zallarga qo'ysanglar bo'laveradi bemalol. Bunga ham 10 yil garantiya. Ha, garantiyasi 10 yil. Ha. Zo'r. Bu 5 yillik list ekan. Tushunarli. Akalar, mana ko'rdinglar. Endi yana bitta zo'r фишка qilishdi. Har bir sohada yangilik bo'lishi kerak, rivojlanish bo'lishi kerak. Qarang, mana shu narsasini arzimanga bitta temir tuyulishi mumkin. Hozir aytuvdi, hayron qoldim. Mana shu yonboshiga shunaqa qilingan. Ham bu o'rnatadigan odamga удобный roq, ham yaxshiroq issiq berilishiga, ya'ni devorga issiqlik o'tib ketmasligiga sababchi bo'lar ekan. Narxiga qo'shiladimi, qo'shilmaydimi bunaqa bo'lsa, aka? Qo'shiladi. Qancha qo'shilib bo'ladi? Hozir 100 000 qo'shiladi bunga. 100 000. Mana shunaqa qo'shimcha qilib bersanglar, 100 000 so'm qimmatroq bo'ladi. Shunaqa. Lekin tavsiya qilaman, mana shunaqasini qo'shtirib olinglar, yana ham effekti yaxshiroq bo'ladi arzimagan 100 000. Devorga yopishmay turadi endi yonboshi ham. G'isht mashinadan urilib ketiladi. Devorga yopishmay turadi, devorga issiqlik o'tib ketmaydi. Keyin buni ustalar, misol, voha taraflarga ham beryapmizda. Manadan trubasini qo'shib beramiz. Tepasini bunaqa qilib zigzag qilib aylantirish shart emas. Chunki ichida o't aylanadi dedim. Buni agar adashib o't aylanadigan qilib qo'ysa, bo'lmaydi unda. Ichida o'zi yetarlicha aylanadi. Zo'r, yaxshi o'ylanibdi, yana ham o'rnatadigan odamga qulayroq bo'libdida. Shunaqa, ha. Avvallari ana shunaqa aylanadigan qilmasa, issiqlik chiqib ketib qolyotgandida. Noto'g'ri, misol, bilmaydigan odam o'rnatib qo'ysa. Bu o'zi ichida ancha aylanadi. Zo'r, tushunarli. Qadrli obunachilar, ko'rdinglar narxlarini, iloji boricha qo'limizdan kelgancha ma'lumotlarni berib o'tdik. Endi narxlar bugungi kundagi ekan, narxlar arzonlashishi ham mumkin. Misol, bir oydan keyin ko'rasizmi, bir yildan keyin ko'rasizmi, narxlar arzonlashishi mumkin, qimmatlashishi ham mumkin. Shuning uchun mana shu ekranda ko'rib turgan telefon raqamlariga aloqaga chiqsanglar, sizlarga o'sha vaqtdagi narxlarni aytib o'tishadi. Sog' bo'linglar.